Hammaga assalomu alaykum. To'g'ri, man boturman, akkauntim ham botur, lekin kiber emasman. Akkaunt ajratmayman. Shunday qilib kiyimchani kiyib olamiz, тапочка chani kiyib olamizda. Sizlarga mana bu emotsiyani qanday olishni o'rgataman tekinga. Manimcha, ba'zilar bilsalar kerak bu emotsiyani, ba'zilar bilmaydi. Bilmaganlar uchun. События ga kiramiz, новый to'rtta versiyaga kiramiz. Kirganimizda o'shanda test savollariga javob beramiz. Birinchisini javobi A, ikkinchisi 15-oktyabrda ochilar ekan. Qolgan tangachalarni olish uchun ikkinchi tangachasini klassik rejim o'ynab, beshta kill qilib olamiz. ID so'rayotganlar uchun. Mana, ko'rvolinglar, turibdi ID. Profildayam qo'yib qo'yganman, история, videolarda, hamma joyda ID qo'yib qo'yganman.